salom azizlar ertalablari jig'ildon qaynaganiga o'xshab og'izda achchiq tam bo'lib yuradi to'g'rimi bu oshqozoningizni haddan tashqari соляный kislota ishlab turganidan dalolat beradi hamda mana shu giperaktivni oshqozon ichak tizimlari vaqtidan oldin ishlayotganidan dalolat beradi ertalab siz turdingiz hali choy ichmadingiz ovqatlanmadingiz abedda ovqatlanishni yaxshi ko'rasiz yuraverasizda ammo mana shu ish katta ошибка bo'ladi ertaga sizda gastrit kataralniy gastrit yoki bo'lmasam helikobakter pilili gastrit yazva qizarish yara shunaqa muammolarni olib kelib o'tiradi man sizlarga hozir nimani taklif qilmoqchiman bilasizmi oshqozonda sun'iy himoyaviy devor qobiq shilliq qavatni yaratib turadigan arzon o'zi hammaga tanish ikkita kapsula bor buni eshitgansiz amiprozol tarkibida yoki bo'lmasam pantaprozol amiprozoldan sal kattaroq dozada эффективniysi kuchliroq pantaprozol mana shu ikkalasini man sizlarga taklifim ertaga oshqozon ichak muammosi yuzaga kelmasligi uchun har kuni uyquni orasida tunda будильник qo'yib qo'yingda soat besh besh yarimga iloji bo'lsa mana shu ertalabki besh bilan oltini orasida siz budilniк ching'illasinda ko'zni ochib uyg'onib turmang tayyor qilib yoting kechqurun yostig'ingizni yoniga agar ellik kilogramdan tana vazningiz baquvvat ad bo'ladigan bo'lsa ikkita amiprozol kapsulasi agar ellik kilogramdan kichkina bo'ladigan bo'lsangiz bittasi yuz millli iliq suvni yoningizga qo'yib qo'yingda o'sha kapsulani qo'yib qo'ying iltimos sizlardan ertaga mana shu bizni mamlakatda oshqozon ichak tizim kasalliklari pasayishiga hamda o'zizni uzoqroq umr ko'rishingizga katta hissa qo'shgan bo'lasiz ya'ni doktor ischanovni taklifi kasal bo'lsangiz ham bo'lmasangiz ham oshqozon ichak tizimingizni man yuz foiz kafilmanki hammangiz hozirda hech kim aytolmaydi garantiya berolmaydi mani oshqozon ichaklarim zo'r ishlaydi deb zo'r ishlagani ertaga qirq yoshdan o'tganingizdan keyin baribir qanaqadir muammo chiqib qoladi tosh ham chiqib qoladi yoki tuz chiqib shlaklar chiqib qoladi yaxshisi shu ertalab budilnikka qo'yib qo'ying хотя bir oy ichida o'n kun shu ishni qiling nima deyapman man qarang pantaprozol bitta kapsula yoki amiprozol bitta kapsula eng oddiy dozasi mana shu ikkalasidan bittasini olib kechqurun uxlashdan oldin yog'sig'ingizni oldiga yuz millik oddiy suv bilan bitta kapsulani qo'yib qo'yingda tunda budilnik besh yarimda tinqirasa turingda budilnikni o'chirayotganingizda bitta kapsula bilan o'sha suvni ichingda yana uxlab qolavering sakkizda to'qqizda o'n birda turasizmi maqsad nima bilasizmi o'sha siz uxlayotgan paytingizda oshqozoning sizdan oldin uyg'onib oshqozonga kislotalarni chiqarib tashlaydida ana shu siz ertalab qachon turasiz qachon ovqatlanasiz ana shu kislota o'zini o'zini devori o'zini hazm qilib yemiradi natijada qizarish gastrit yazva xoletsistit o't yallig'lanishlari pankreatit kelib yuradi shu ishni qilingda de защита qilib yuring kasallik kelgandan keyin har joylarga borib zond yutib u bu deb iltimos qilib yaxshi gastroenterolog topishga yordam so'rab foyda qilmay hamma doktor ikkichi yoki sizga tashxis qo'yolmayapti deb жалоба qilib yurgandan ko'ra ma mana shu man aytgan ishni qiling manga foydasi bo'lib turibdi sizga ham foydasi beradi yuzlaringiz doim tinib turadi oshqozon ichak tizimingiz doim himoyada turadi ichaklaringiz doim защитаda shlaklarni tozalab turadi oddiy mana shu dorilar dorini nomini aytayotganim yo'q ta'sir moddasi amiprozol pantaprz agar man sizga omz yoki bo'lmasam qanaqadir boshqa qilib nomini aytsam firmani dorisini maqtagan bo'ladi nimadir tushuntira olsam man xursandman o'zingizni oshqozon ichak tizimingizni himoya qiling hamma narsa oshqozondan boshlanadi salomat bo'ling